Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dajesti. Studiyada Nilufar To'raxonova. Ichki ishlar vazirligi tizimida sodir bo'lgan xabarlar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar davomida tanishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni bilan bir guruh ichki ishlar organlari xodimlari davlat mukofoti bilan taqdirlandilar. Shu munosabat bilan tashkil etilgan tantanali marosimda ichki ishlar vazirining buyrug'i bilan idoraviy ko'krak nishonlari va boshqa mukofotlar o'z egalariga topshirildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining joriy yil 12-yanvardagi O'zbekiston Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 29 yilligi hamda vatan himoyachilari va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmoniga asosan jamiyatda tinchlik, osoyishtalik hamda jamoat tartibini saqlash, fuqarolarning huquq va erkinliklari, qonuniy manfaatlarni himoya qilish borasidagi samarali mehnati, sharafli va muqaddas burchini bajarishda mardlik, jasorat va fidoilik ko'rsatgani Yoshlarni vatanparvarlik va ona yurtga sadoqat ruhida tarbiyalash, yuqori mahoratga ega kadrlarni tayyorlash ishlariga qo'shgan munosib hissasi uchun bir guruh ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlar davlat mukofoti bilan taqdirlandi. Mukofotlar ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov tomonidan tantanali tarzda topshirildi. Bu davlat mukofoti yana ham o'z ustimda ishlashga, izlanishga, shijoat bilan kechayu kunduz tinmasdan xizmat olib borishga undaydi. Bu davlat mukofoti men bilan birga yelka-yelka turib xizmat olib borayotgan kechayu kunduz xizmat olib borayotgan hamkasblarimning mukofoti deb bilaman. Qurolli kuchlarimizning 29 yilligi munosabati bilan barcha hamkasblarimni bayram bilan tabriklayman. Shu bilan birga 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni bayrami munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining buyrug'iga asosan ichki ishlar organlari xodimlarining 329 nafari idoraviy ko'krak nishonlari hamda pul mukofoti bilan rag'batlantirildi. Jumladan a'lo xizmatlari uchun, benuqson xizmatlari uchun ko'krak nishoni, faxriy yorliq, qo'l soati va pul mukofoti bilan rag'batlantirildi. Taqdirlanganlar orasida yosh xodimlarning ko'pchilikni tashkil etishi esa soha rivojiga hissa qo'shib kelayotgan umidli xodimlarning kelajagiga bildirilayotgan ishonchdan dalolat beradi. So'nggi yillarda muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev boshchiligida ichki ishlar organlari tizimida amalga oshirilayotgan keng islohotlar jarayonida yosh xodimlar xizmat faoliyatini qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bugun 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan menga Ichki ishlar vazirligi rahbariyati tomonidan vazirlik esdalik qo'l soati topshirildi. Ushbu mukofot kelgusidagi xizmat faoliyatimga juda katta mas'uliyat bag'ishlaydi va bu mening xizmat faoliyatimga bildirilgan ishonch namunasi deb bilaman. 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tizimida xizmat qilayotgan xodimlarni Qurolli kuchlar tizimida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilarni bayram munosabati bilan samimiy tabriklayman. Tunu kun yurt tinchligi yo'lida xizmat olib boruvchi hamisha sergak va xushyor posbonlar bugun el ardog'ida. Biz ham barcha mukofotlangan xodimlarni bayram bilan tabriklab qolamiz. Mashaqqatli xizmatingizni sharaf bilan ado etishda hech qachon charchoq bilmang. Hududlarda ichki ishlar organlari shaxsiy tarkibini ijtimoiy himoya qilish, ularni yashash va xizmat sharoitlarini yaxshilash imtiyozli ipoteka krediti asosida zamonaviy ko'p qavatli uy-joylar foydalanishga berilmoqda. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasining 30 nafar xodimlariga yangi xonadonlarning kaliti topshirildi. Zarafshon shahri Matonat ko'chasida qad rostlagan 5 qavatli 30 xonadonga mo'ljallangan ko'rkam va fayzli uy-joy 30 nafar ichki ishlar organlarida xizmat olib borayotgan xodimlarga topshirildi. Zamon talablariga mutlaq javob bera oladigan, isitish tizimi va barcha qulayliklarga ega bo'lgan xonadonlar keng va yorug' bo'lishi bilan birga zarur barcha sharoitlarga egadir. O'z taqdirini ona yurtning osuda hayoti uchun bag'ishlab etgan fidoilar mehnatidan xalqimiz cheksiz minnatdor va bu xizmatni ular munosib qadrlaydilar. Oilasining bugungi kuni, farzandlarining kelajagidan ko'ngli xotirjam bo'lgan xodimning ishida unum bo'ladi. Xodimlarning yaqinlari ham ular uchun yaratilgan bunday sharoitlardan minnatdor albatta. Bu kabi xonadonlar boshqa viloyatlarda xizmat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlariga ham topshirilmoqda. O'tgan haftada TikTok ijtimoiy tarmog'ida metro vagonlaridagi temir tutqichlarga osilib turgan yigitning videosi keng muhokamaga sabab bo'ldi. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan mazkur tasvirlarning egasi aniqlanib, ular bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi.
Joriy yilning 10-yanvar kuni Instagram ijtimoiy tarmoqdagi foydalanuvchilardan biri o'z sahifasiga Toshkent metrosiga tegishli poyezd vagonlarining birida o'zini jamiyatda yurish-turish qoidalariga nomunosib tutgan holda metal tutqichlarga osilib tasvirga olingan videoni joylagan. Ushbu video TikTok tarmoqda tez fursatda tarqalib, chindan ham jamiyatda shov-shuvga sabab bo'ldi. Videoni joylagan shaxs uni o'chirib yuborgan bo'lsa-da, qisqa vaqt oralig'ida bu holatga munosabat bildirmagan ijtimoiy tarmoq faoli qolmadi. Holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan profil egalarini shaxsiga oydinlik kiritish maqsadida surishtiruv ishlari olib borilib, ular Yunusobod tumani 105-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 10-sinf o'quvchilari ekanligi aniqlandi. O'quvchilarning voyaga yetmaganligi inobatga olingan holda Ichki ishlar vazirligi vakillari tomonidan maktab direktorining o'rinbosari, sinf rahbari hamda ota-onalar ishtirokida kelgusida bu kabi holatlarga yo'l qo'ymaslik borasida profilaktik suhbat o'tkazilib, holat bo'yicha tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Bizde bu videoda noto'g'ri chiqganmiz. Shahriston tarafgacha yo'lda turniga osilganmiz. Prosta qo'ymoqchi bo'ldi-yu, ozgina vaqtda u stress ko'tarilib ketib, hamma kanalga tarqab ketdi. Bu holat boshqa takrorlanmasligiga so'z beraman. Endi biz bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandik. Endi bu holat boshqa qaytarilmaydi. Video tasvirlardagi holatlar nafaqat boshqalarning e'tirozlariga, balki qonuniy javobgarlikka ham sabab bo'ladi. Afsuski, buni tushunib yetmagan yigit-qizlar o'z profilidagi tomoshabinlar sonini ko'paytirish uchun har qanday sharmandagarchilikka tayyor bo'lishmoqda. Ular bir kuni ulg'ayib ota-ona bo'lishadi, kelajak tarbiyachisiga aylanishadi. Shunday ekan, bu kabi jarayonlarga befarq qarash kelajak haqida qayg'urmaslikdan dalolat beradi. Ichki ishlar vazirligi internetda yulduz bo'lishni maqsad qilgan bu kabi bolalarning ota-onalaridan ta'lim dargohlari bilan muntazam hamkorlikda farzandlarni nazorat qilishlarini so'rab qoladi. Buxoro viloyatida sodir bo'lgan o'g'irlik jinoyati. Noma'lum shaxs xonadonga kirib, tilla va boshqa qimmatbaho taqinchoqlar bilan pul mablag'larini olib chiqib ketgan. Olib borilgan tezkor surishtiruv va tergov ishlari natijasida mazkur jinoyatni sodir etgan guruh aniqlanib, qo'lga olindi. Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga murojaat qilgan fuqaro uning yashash xonadoniga tom orqali kirib, uyining yotoqxonasida bo'lgan temir sandiqdan 99 dona turli xildagi tilla taqinchoqlar, 6 dona brilliant taqinchoqlari, 3 dona tilla soatlari, 70 ming rubl va 600 yevro fuqarolik pasporti va uyining kadastr hujjatlarini o'g'irlab ketilganligini bildirgan. Jabrlanuvchiga jami 200 ming AQSh dollari miqdorida moddiy zarar yetkazilgan. Olib borilgan tezkor surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatni bir nafar Samarqand viloyatida yashovchi va uning ikki nafar Buxoro shahrida yashovchi sheriklari jinoiy til biriktirib, bir guruh bo'lib sodir qilganliklari aniqlanib, gumon qilinuvchilardan 70 dona turli tilla taqinchoqlar ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olingan. Hozirgi kunda ushbu uchala gumon qilinuvchilarga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan holda dastlabki tergov harakatlari olib borilib, ularning boshqa shu turdagi jinoyatlarga aloqadorligi o'rganilmoqda. Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanida ichki ishlar boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan giyohvandlik moddasini sotayotgan shaxs qo'lga olindi. Tergov jarayonlarida mazkur shaxsning xonadonidan ham ko'p miqdordagi giyohvandlik moddalari topildi. Navbatdagi lavhamizda batafsil to'xtalib o'tamiz. Tezkor tadbir davomida Qo'rg'ontepa tumanida istiqomat qiluvchi shaxs jinoiy sherigi bilan birgalikda xolis xaridorga 30.173 gram miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasini 150 ming so'mga sotayotgan vaqtida ushlangan. Tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida kelgusida sotish maqsadini ko'zlab yelim idishlarga qadoqlangan holdagi jami 7 kilogramdan ortiq miqdordagi marixuana giyohvandlik moddasi xolislar ishtirokida bayonnoma orqali olingan. Mazkur holat yuzasidan Qo'rg'ontepa tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Ichki ishlar vazirligining tarkibiy tuzilmalari xodimlari o'rtasida kadrlar bosh boshqarmasi tomonidan 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan sportni sev, sport bilan yasha shiori ostida mini futbol bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi.
Ichki ishlar vazirligining tarkibiy tuzilmalari xodimlari o'rtasida kadrlar bosh boshqarmasi tomonidan 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan sportni sev, sport bilan yasha shiori ostida mini futbol bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi. Har bir fuqaromiz, xalqimiz, yurtdoshimizni ommaviy sportga, jismoniy tarbiya mashg'ulotlariga keng jalb qilish masalasi bizni mamlakatimizda juda katta ko'lamda amalga oshirilib kelinmoqda. Birgina misol aytaman, mana shunga 2 oyda agar e'tibor berib qarasanglar kuniga 600 mingdan ziyod fuqarolarimiz faol sport turi bilan shug'ullanyapti. Sport bilan muntazam shug'ullangan inson hech qachon nopok ishlarga, jinoyatlarga yoki bo'lmasam boshqa g'ayri tabiiy holatlarga yo'l qo'ymasligini hayotda o'zi ko'rsatib turibdi. Musobaqada ishtirok etgan jami 16 ta jamoaning 8 tasi g'alaba qozonib, keyingi bosqichga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Murosasiz kechgan bahslar musobaqa hakamlarining qat'iy nazorati ostida bo'lib o'tdi. 3 kun davom etgan futbol musobaqasining yarim final bahslarida Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati jamoasi bilan akademiya futbolchilari bahs olib borgan bo'lsa, 2 yarim final Toshkent shahar bosh boshqarmasi hamda moliya va moddiy texnik ta'minot departamenti vakillari o'rtasida bo'lib o'tdi. Yarim final bosqichida zafar quchgan akademiya va Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoalari ishtirokida kechgan final uchrashuvida Ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoasi so'nggi daqiqalarda matonatli o'yin ko'rsatib, musobaqaning birinchi o'rniga sazovor bo'ldi. Shuningdek, eng yaxshi hujumchi sifatida axborot xizmati jamoasi vakili e'tirof etilgan bo'lsa, eng yaxshi darvozabon nominatsiyasi moliya va moddiy texnik ta'minot departamenti posboniga nasib etdi. Tantanali taqdirlash marosimida g'olib va sovrindorlar diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Ayni vaqtga qadar e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Shu kabi boshqa ma'lumotlar bilan Ichki ishlar vazirligining ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalari orqali ham tanishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.